Mana man keldim. Bularni hammasiga yetdim, qadriga yetlaring. Ziyorat qillaring. O'tgandan keyin emas, borida ziyorat qillaring dedim, ona. Umringizni oxirigacha faqat bitta insonni yuzi yodingizda qolar ekan. Jon chiqar paytingizgacha ham. Onangizni yuzi hech qachon insonni yodidan ko'tarilmas ekan. Ko'zlari, yuzi, ajinlari, qo'llari, ko'ylagi, ro'moli doim yodingizda turar ekan. Hech qachon chiqmas ekan yodingizdan. Yana bir narsa. Agar onangizni yo'qotsangiz, bu dunyoda siz uchun chin dildan yig'lab qayg'uradigan yagona insonni yo'qotar ekansiz. Sizga boshqa mehrini, jonini beradigan inson qolmas ekan. Yolg'izlik shundan boshlanar ekan. Olamga teng bo'lar lekin, olamga teng bo'lar lekin, olamga teng bo'lar lekin, onamga teng bo'la olmas.